yani Şeyh Hazretlerine alakasını okudun, parmak kurtarış namazda. Aynen, aynen hemen canım okup çıktım, kaysı anımdan kul kurtarıladı, parmak, parmak kurtarıladı, kaysı ben çürüladı. Aynen şunu sormak istedim. Ve üçüncüsü, siz ayeti sizde olsa namazdan kiyin, Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ve ibadik. Aynen şu kelimenin her rakat tügülgen de ayetlerdim ve umumi namaz tügülgen de ayetler olalım. Tushunarli. Mana ishora-i sabboba haqida so'rayapsiz. Ishora-i sabboba payg'ambar alayhi salatu vasallamdan bir necha rivoyatlarda kelgan. Qanday qilinadi? Buni har kim o'zi ustozi o'rgatgan suratda qilsin deganlar. Hazrat ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh turqlari ko'p chunki. Biz qanday qilamiz? Mana masalan, at-tahiyyotni o'qigan paytda bu tizza son bo'lsa, sonimizga qo'lni qo'yib o'tiribmiz mana shunda. التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين ديگند أشهد أن لا ديگند كترلاد أل من من اكتا بارماق أورتا بارماق بلان باش بارماق كت يعني كت من قلناد خلق قلناد اكتا بارماق يغلاد منو إشارة بارماق أشهد أن La ilaha de ko'tariladi, illalloh da tushiriladi. Mana ashhadu alla ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh deb salovat duolardan keyin assalomu alaykum deganda va o'ng tomonga salom berganda tushiriladi. Bo'ldi, shu sunnat shu. Buni 53 varianti deyiladi. Qo'lni 53 qilishlik varianti. Mana shu sunnatda bor. Ali al-Qori buni keltirganlar. Aliyul Qari rahimahullah bunu keltirip aytganlar ki İmam Muhammed zahir rivoyada ishora-i sabbobani qilamiz, shayx ustozimiz bunu qilardilar, biz ham qilamiz deganlar. Mana shu surati bor. Endi ba'zi o'r bu sunnat amal bu. Ba'zi o'rinlarda ishora-i sabbobani qilsangiz janjal to'palan, qo'lini ushlab olgan, yoqalashgan, bir-birini suvga bosgan shunaqa vaziyatlar bo'ldi tarixda. Ushunaqa vaziyat bo'lsa, ixtilofdan qochib turgan yaxshi. Lekin xalq tushunadigan, biladigan, kitob o'qiyotgan bo'lsa, lekin asli ahli ilmlar buni targ'ib qilish kerak. Sunnat bu. Ba'zi kitoblarda kelmaganligi sunnatni inkor qilishga sabab bo'lmaydi. Bu ixtiloflarni oldini olish uchun qilishmagan ba'zi o'rinlarda, lekin sunnatda bor. Keyingisi, namozdan keyin Allohumma a'inni ala zikrika va shukrika va husni ibadatik. Bu duo o'zi ibodatni tugatgandan keyin qilinadigan duo. Har bir namozdan keyin qilsa ham bo'laveradi. Allohumma a'inni ala zikrika, seni zikringa va shukringa yordam bergin. Alloh taolo yordam bermasa, zikr shukrni biz o'zimizcha qilyapmiz deyish biz imkoniyatimizda yo'q narsa. Alloh bermasa, inson Allohni zikr qila olmaydi. Alloh berib turibdiki, unga zikriga, shukriga bardavomimiz. Shuning uchun duoda so'rash kerak. Va husna ibadatik, ibodat seni ibodatingni go'zal tarzda qilishimga o'zing yordam bergin degan duo. Har namozdan keyin ham qilsa bo'laveradi, administrator birodarim. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Xo'p. Rahmat.